Assalomu alaykum. Kanalimizda muxlislari savollar bo'ldi, juda ko'p bo'lyapti. Endi javob bera olmayapmiz ko'plariga. Mana Damas avtomobillariga yalovka prokilyatka tez kuyyapti. Nima qilsa kuymaydi deydi. Savollar bor. Endi uning sababi juda ko'p. Bitta ikkitasini aytib ketamiz hozir. Birinchi sistemadagi antipressi doim normal holatda olib yurish kerak, to'g'ri. Rasinet bachoyda o'sha vaqt qo'yish kerak. Normada turish kerak. Mana qopqog'im sababchi bo'ladi mana. Qopqog'ni mana shu yerda mana klapim bor. Klapim mana ishlaydigan holat mana endi bosilish kerak bu narsa. Joyiga qo'ygandan keyin bosgandan keyin mana bunday luft bosilishi kerak klapi mana. Qopqog'ni birinchi nimasi shu. Endi qopqoqlar ham hozir bir xillari chiqyaptiki klapin bosilmaydi. Deb bosib qo'ysangiz joyiga zo'r bo'lmaydi mana. Bosilmaydi klapin. Kalta bo'lib qolyapti. Undan ham kuyadi. Ortiqchasi tez chiqib ketadi, qaytib joyiga tushmaydi. Shuni orqasidan sen prokilyatga kuyishni boshlaydi. Abi endi prokilyatkani tekshirish, kuygan kuymaganini tekshirishdi. Aytamiz. Birinchi tekshirish glyushitrdan oq par chiqib qoladi. Birinchi sabab, keyin masti kirishgani qopqog'i ochilganda o'shani ich oqarib qoladi. Endi yana bitta sabab kuyganini bilishdi yana bitta nimasi varianti. Hozir mana ochamiz. Antipress qo'yamiz bunga. Antipress to'ldi. Endi boshlanani statorda qo'shamiz. Qo'shgan holatda normalni agar kuymagan bo'lsa, pompa yaxshi bo'lsa, mana shu antipress tortib ketish kerak. Yo'q, agar aksi bo'lsa, teskarisi bo'lsa, kuygan bo'lsa yoki pompa yaxshi bo'lmasa, kelichatkalari antipressimiz chiqib yuboradi. Mana aniq tekshiramiz. Mana bu tortib ketdi joyiga. Tortib ketdi, demak buniki yaxshi. Prokilyatkasi butun, pompa kilichatki yaxshi. Bitta sabab nima yo'q. Mana demak bunda hozir prokilyatka kuygan yo'q. Pompani kilichatkalari joyida. Bitta nima yo'q. Endi rasinet bachokka o'tamiz hozir.